Bu joydagi bolalar va qishloqlar qayerda ekan? Ularni qopimga solib olib ketmoqchiman. Qaysi atrofda yashashlarini kimdir biladimi? Yaxshisi o'zim qidiraman. Ko'rdinglar do'stlar, Qorbobo bizlarni qidirishga yo'lga tushdi. Ana endi undan biz himoyalanishimiz kerak. U meni topolmasin hech qilib, topsa ham lekin o'ldirib qo'yadi bu aniq. Bu yaramas Qorbobo har bitta odamlarning uyiga borib, bolalarga sovg'a berib, ularni aldab olib ketib qo'yotgan ekan. Bu shuni anglatadiki, biz undan uzoqroq yurishimiz kerak. Ha, doim endi yaxshi yashayman deganingda oldingda g'alamislar paydo bo'ladi. Bu kreperga nima bor ekan endi? Nima o'zi kreperlar sekin yuguradi? Bo'ldi, tamom, tugadi. O'zi endi yaxshi yashayman deganimda bu qishloqlar ham paydo bo'lgan edi. Afsuski bular tikilib bo'lgan edik o'tgan qismda. What the fuck, bu yoqda hali bunaqa narsalar ham bormidi? Davaychi olib ketamiz. Nima men birinchi qismda e'tibor bermadim bunga? Bu la'nat Qorbobo o'tgan safar meni aldagan edi. Esinglarda bo'lsa, sovg'a beraman, bu yoqqa ketib, oldiga borsam qopiga sovg'agan edi, yaramas. Va bizda do'stlar endi poliz ekinimizda sabzi bor. Endi sabzi ham o'sadi. Let's go. Bu taxmin videomizdagi g'alamis 133 bo'lishi kerak edi. Nahotki bizda umuman temir yo'q. What the fuck? Ko'tingga qara, ko'zingga qara, yonyapsan, duvdir. Olovlar hukmdori, seni ko'ting yonyapti. Nima bu yoqlarni qor bosib ketdi? Namuncha qor ko'payib ketdi bu yoqda o'zi? Mana miyamga bir ajoyib fikr keldi. Bu atrofda juda ham ko'p o't bor ekan. Let's go, hammasini o'tlarni yig'ib chiqib, o'zimizga don ko'paytirib olamiz. Nasmer shu palakatda tug'ilib ham jonga tegib ketdi. Va ana endi bizda 40 tadan oshiq, ya'ni 52 ta seed bor. Ana endi ularni ekib chiqishimiz kerak. Undan oldin uyga kirib chiqmayman. Amaylik qo'yaveraylik. Mayli, mana nihoyat oxiriga ham keldik desam, qanaqadir zombini ovozi eshitib, mayli, e'tibor bermaymiz va bizda va nihoyat ikkita yetmadi baribir. Qorboboga berib yuborishlik zombi bo'lyapsizlar o'zi ham. Kelar, nima deysizlar, shu menimizga yangi yil archasini quramizmi? Menimcha yaxshi ideya deb o'ylayapman va qurishga ham harakat qilib ko'raman, mayli. Kallasiga ot tepkurlar bilan urushgan videoimni Telegram kanalimda ko'rishingiz mumkin demayman, primoy videodan ko'rib olishingiz mumkin. What the fuck, bular nechta o'p ketdi? 1 2 3. 4 o'p ketdinglar-yu. Ega ukalarni o'rnini olmoqchimisizlar? Qasosini olmoqchimisizlar? O'rnini mushay. What the fuck, 5 ta o'p ketdi endi. Mushik misallar bitta kellar, hammangga qanaqa qarshi chiqaman, 5 ta o'p ketdilaring, what the fuck? Seni akang ham o'ldi, seni ukang ham o'ldi va nihoyat sen ham o'lding. Bechoralar yangi yilni nishonlasha olmaydi. Qo'mbosh, zombiga yangi yilni nishonlab nima bor ekan? Bu kasofatlar ham ko'payishib ketgandan kechasi bilan urushib chiqdim o'zi ham, zerikib ketdim bor-ku. Yo, zombi bilan urushsam ham mayli edi. Zombining orasiga skelet qilib olib Zaynab qildi, ishonaveringlar. U oldimdan uradi, u orqadan otadi, ikkita mushuklar. Aka-uka kelib olib, xuddi bir o'zim ajratib olaman deganday qilib ikkiga bir urishdi. O'lib zerikib ketdim bor-ku. 2-3 marta o'lib ketdim bulan dastidan. Skelet uradi, bir zombi uradi. Oho, kasalmandmi bular? Va nihoyat ertalab bo'ldi va men ekinlarimga qarashni boshladim. Va pishib bo'lgan kartoshkalarni yig'ib oldim va pishirib oldim. Chiroq atrofini aylanaman desam, bu atroflarda juda ham katta muzliklar bor ekan va hattoki bu yoqda ayular ham spawn bo'layotgan ekan, ikkita ekan yana. Qorga kirib chiqaymikin, yaxshi ideya emas deb o'ylayapman deb cho'chityapti bor-ku. Ketdik, yangi yil archasini yasashga endi taxta yig'ib olaylikchi. Adashmasam biz o'zimizning archamizni qurishga ideal joy topdik. G'alati savollar to'kshosiga xush kelibsizlar va g'alati savollar to'kshosini master boshlab beradi. Endi sizlarga men yana qatig'ini chiqarib oladigan savol. Nimaga qo'y bilan mol bir xil narsa yeydi, lekin ikki xil chichadi? To'g'larning bolasi tuxumdan ko'payishni boshlaydi. Nega u tug'ilayotganda o'zi tug'ilib qo'ya qolmaydi? O'rdak ham va tovuq ham ular bir xil hayvon, lekin ular nimaga uchishni bilmaydi? Shunda qanot yelpig'ich sifatida berilgan bo'ladimi? Ular shunaqa tug'ilgan yoki avloddan o'tgan yoki kasal bo'lgan, balki rostdan ham Yo, hozir men ham portlab ketadi. Tinchgina videoni davom ettiraylik. Voy, biля, undan ham battar savol keldi. Biz og'riq qoldiruvchi dori ichamiz. Og'riq qoldiruvchi dori qatimiz og'riyotganda qatdan biladi. Mayli, endi nima ham qilardik, shu tozalab qo'yaylik tinchgina. Bo'lmasam hozir miya portlab ishdan chiqib ketadi. Tinchgina tozalab o'zimiz ishimizni qilaylik. Kechqurun bo'lib qopti, hozir bu yoqqa Santa kelish aniq do'stlar, ehtiyot bo'lishimiz kerak. U juda ham yomon va yovuz, kelib qolsa o'lib ketamiz. U bizning qishlog'imizga keldi. Ana o'zi. Qarab turibdi, e'tibor beryapsizlarmi? Qarab turibdi. Yo'q, hozir men uni o'ldiraman. O'ldirmasam bo'lmaydi. Qonimni och, qonimni to'qlab o'ldiraman. O'ldiraman men bu yaramasni. Bu yoqqa yaramas. Bu yoqqa.